salom sizlar bilan nozimjon yo'ldashev <usimitation> ushbu videoda men sizlarni yangi ish boshlagan brokerimiz amarkets broker bilan va uni kabineti bilan tanishtirib o'taman demak uni asosiy saytiga kirsangiz mana har xil nimalari bor qo'shimcha ma'lumotlar va hokazo bu asosiy sahifasi mana tepa menyusida <usimitation> mana trading menyusi <usimitation> bu yerda ham o'sha pul tushirish chiqarish platformalar va hokazo ma'lumotlar bor va mana ko'rishingiz mumkin saytida qo'shimcha ma'lumotlar hisob turlari haqida ma'lumotlar bor va mana bu yerda tillarni o'zgartirish mumkin va saytni pastki qismida ham har xil menyular bor lekin saytni tashqi qismidan bu menyulardan to'la olmaymiz shuning uchun biz kabinetga kirib olganimiz yaxshi chunki hozir biz xuddi devor darvozani orqasidan turganday bo'lamiz lekin siz qiziqsangiz saytini o'qib chiqsangiz bo'ladi mana o'n olti yil doveriya deb yozib qo'yibdi biz asosan üçün, xud, man, shi, man, shi, kabinet ichida ish qilganimiz uchun xuddi mana shu saytidagi bor menyular mana shu kabinet ichida ham bor demak mana kabinetni ichki qismi bu demak kabinetni ichki uh, qismida asosiy sahifaga o'tmoqchi ma bo'lsangiz mana amarket degan yozuvni ustiga bitta bossangiz asosiy sahifasiga o'tkazib qo'yadi -de. demak bu qismlarni ko'rib chiqamiz demak bu qismlarda nimalar bor demak qarang mana bu chap tomonda asosiy menyu qismi mana menyular turibdi mana bu tepa qismda esa mana bu verifikatsiya qilish oynachasi va bu yerda siz verifikatsiyani qaysi qismidaligingiz mana bu bo'limda esa o'sha qaysi menyuni ochsangiz ma'lumotlar o'sha menyuga doir ma'lumotlar mana shu yerda ko'rinadi bundan tashqari mana bu yerda burchakda поддержка oynasi ham turibdi nimadir muammo bo'lsa shu yerdan so'rashingiz mumkin undan tashqari yana yaxshi yangilik ushbu broker toshkentda filial ochyapti demak deyarli siz videoni ko'rayotgan paytingiz demak ochib ham bo'ldi o'zi ya'ni o'zbek dillerlar ham sizga nimadir muammoyingiz bo'lsa yordam berishadi ya'ni toshkentda ham filial ochyapti demak ushbu brokerning bosh ofisi demak mana bu yerda ko'rsatilgan adresi smisent va grenedinada de, de demak registratsiyadan o'tgan lekin bizga yaqindagi eng yaqin ofisi chernogoniyada joylashgan demak shu chernogoniyada joylashgani uchun bemalol rus uh, hududiga xizmat ko'rsatyapti hech qanday muammo yo'q hozircha demak adreslari shunday ya'ni bizga yaqin yerda joylashgan ho'p endi qarang verifikatsiyadan o'tgan o'tmaganingizni bilish uchun yana bir usuli pochtangizga kirsangiz mana, qopta, mana. Demek, bu прошли процедуру verifikatsiya kompании degan xabar kelib qopti mana demak bu yerda aytayaptiki, siz verifikatsiyadan o'tdingiz degan xabar pochtangizga kelgan bo'lsa mabodo 4-chi bo'lib demak siz verifikatsiyadan ya'ni hujjatingizni yuborgan bo'lsangiz o'tgan hisoblanasiz demak asosiy qismda demak har xil nimalar nima tizimlardan mana to'lov qilish mumkinliglarini yozib qo'yibdi Visa, mir humo Uskart, bitcoinni turli kosheloklari neteller va perfect moneydan ham to'lov qilsa bo'larekan keling endi kabinetdagi menyular bilan tanishtiramiz demak birinchisi mana bu tepa qismi koshelok bu koshelok menyusi yani bu yerda o'sha nima turadi ya'ni sizni asosiy shu saytdagi kosheлlogigiz bu yerda pullar turishi mumkin bu общий кошелек ya'ni bu metod treder hisobi emas endi pastda birinchi menyu вывод и вывод mana bu yondagi strelkachani bossangiz ichidagi menyu ochiladi demak bu yerda nimalar qilish mumkin bu yerda pul tushirish chiqarish hisoblardan bir biriga o'tkazish kartalarni nima qilish komissiya va hokazo shunga o'xshash hisobotlarni ko'rishingiz mumkin ikkinchi menyu treding menyusida demak mana qarang mои четi tugmasini bitta bossak sizni hisoblaringiz haqida ma'lumot ko'rinar ekan mana bizda hozirda bitta hisob bo'lsa bitta hisob yoki yana bir nechta hisob bo'lsa boshqa hisoblarimiz mana shu yerda ko'rinadi hozir birinchi marta ochganimizda demak bizda bitta hisob bor xolos mana meta trader beshga debdi faqat bu yerda mana лечоsi qaysi tipdaligi uni mana parolni ko'rish mumkin ekan balansda qancha borligi shular haqida ma'lumot turibdi bu trading menyusida mschta bo'limida turibdi mana menyuda ho'p yana ushbu meta treder hisobimiz haqidagi xabar ham mana bu ikkinchi bo'lib pochtamizga ham kelgan bu yerdan login parollarni ko'rib olsangiz bo'ladi albatta yozib qo'yish esdan chiqmasin xuddi o'sha yerda ham hisoblarimiz haqida ma'lumotlar bor faqat bu meta treyder beshga ochib qo'yibdi misol siz aytishingiz mumkin men meta treder to'rta ishlayman deb buni ham xuddi shu menyuda mana открыть торговый счет deb qo'shimcha hisoblar hozir biz bitta avtomatik ochdik lekin men sizlarga alohida keyingi videoda qo'shimcha hisoblar ochish videosida har xil hisoblarni bir biridan farqlarini va eng yaxshi hisobni va meta treder to'rt besh va hokazolarga ochib ko'rsatib o'taman demak shu xuddi shu ishlarni demak siz mana shu my trading menyusida bajarasiz keyingisi тоrgovый platforma menyusida siz terminallarni yuklab olishingiz mumkin to'rt besh va hokazo keyin copy trading bo'limi uchinchi menyu bu yerda siz investor bo'lib o'sha tayyor ishlayotgan treyderlarga qo'shilib olib ularni tayyor ssilkalarini kopiya qilishingiz mumkin yoki siz o'zigiz zo'r ishlasangiz treyder bo'lib boshqalarni e, sizdan kopiya qilishlariga sharoit yaratishingiz mumkin bundan ham albatta tushum olasiz ushbu bo'lim bu yangilik bu brokerimizda yan yo'q edi bu ushbu kompaniyani yana bir plus tomoni buni ham keyingi darslarda foydalanishni o'rgataman o'ziga yarasha yaxshi tomonlari bor keyingisi keyingi menyu moy profil bo'limi bu yerda kirish tasdiqlash emailni o'zgartirish mumkin ekan parollarni o'zgartirish verifikatsiya дополнительный верификация m deb qo'yibdi shunaqa ishlarni qilsangiz bo'lar ekan mой profilda keyingi мои достиженияda bu yerda turli xil zo'r ishlayotgan treyderlarni ro'yxatini ko'rsangiz bo'ladi o'sha мои достижения menusini osa mana guru trederi deb mana bu yerda treyderlar ro'yxati chiqadi hozir загрузка bo'lyapti internet pastroq keyingisi keshbek markets debdi bu yerda o'sha har xil keshbek yoki aksiyalar haqida ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin ho'p keyingi oxiri servis meui bu yerda har xil mana торговый plan deb qo'yibdi ana analizator торговли bu yerda har xil nimalarni olsangiz bo'lar ekan yangiliklar va qo'shimcha tayyor tahlillar analitikani olishingiz mumkin undan tashqari soветnik deb qo'yibdi hozir ko'ramiz qarang bu yerda soveтnики deb qo'yibdi demak bu yerda tayyor ishlaydigan robotlar ham bor ekan mana yozib qo'yibdi va ularni mana necha foiz prosadka qiladi necha foiz doxod beradi ko'rsatdi mana скачать qilib ya'ni tayyor ko'chirib olish uchun ham imkoniyat qoldiribdi bu ham bu brokerni bir ustun tomoni ya'ni robot izlayotganlarga mana tayyor ishlaydigan yani e, robotlar ham bor ekan bu servis menyusida va undan tashqari vps server bor ekan ya'ni robotlarni o'rnatib qo'yish uchun tayyor oshbu brokerdan hisobingiz bo'lsa va robotni xuddi shu brokerga ulasangiz juda qulay bo'ladi vps server o'zida bo'lsa tekin ham bo'ladi undan tashqari hech qanday muammosiz ishlaydi va oxirida vpn ham bor ekan demak asosiy menyuni ko'rinishlari shu voy voybo bu yerda judayam ko'plab robotlar bor ekan bular haqida demak keyingi videolarda gaplashamiz har birini o'ziga yarasha qonun qoidalari bilan tanishtirib o'taman demak robotga qiziqadiganlar uchun ham ushbu broker demak sizni befarq qoldirmas ekan siz kirganingizda e'tibor bering mana bu yerda kabinet treyderi ya'ni treyder kabinetida bo'lishingiz kerak mana partner kabinetga o'tmang chunki partner kabinetda boshqa ma'lumotlar ko'rinadi siz asosan kabinet treyderda bo'lsangiz shu yerda hamma asosiy ishlarni qilishingiz mumkin endi web trader degan tugma turibdi mana bu yerda agar veb trayder bossangiz metod treder onlayn holatda ochiladi mana bu yerda tilni o'zgartirishingiz mumkin keyingisida pochtangiz yozilgan yerdadan выход qilib chiqishingiz mumkin va mana bu yerdan поддержка bilan gaplashishingiz mana bu chat belgisini ustiga bosib ham поддержка bilan gaplashishingiz mumkin ekan mana mana bu yerdan chiqamiz mana bu yerdan til o'zgartirish поддержка siga bossak mana telefon raqamlarini yozib qo'yibdi mana razmenimcha 7 bilan boshlandi menimcha bu rossiyadagi raqamlar bo'lsa kerak mana supportini emailini ham yozganman support bot b bu telegram bot ekan biz alohida podderjka bilan gaplashish menyosida bular haqida batafsil tushuntirib o'tamiz demak hozir kabinet bilan umumiy tanishdik agar sizni qiziqtirsa saytni asosiy qismi bilan ham kirib tanishib chiqishingiz mumkin chunki o'zbek tili borligi uchun uncha muncha narsani o'qishga qiynalmaysiz menimcha ushbu video tushunarli e'tibor uchun rahmat sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha deb qolaman keyingi videoda boshqa masalalarni gaplashamiz ushbu kursimizni sabr bilan oxirigacha ko'ring chunki har bir videoda alohida alohida mavzuni ochib boramiz shuning uchun bitta bitta tashab ketmang chunki orada bitta video tashlab ketsangiz o'sha o'shaga doir ma'lumotni tushunmay qolasiz chunki har bir narsa etap etap bo'lgandan keyin keyingi mavzularni tushunmay qolishingiz mumkin e'tibor uchun rahmat sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha